Assalomu alaykum, sizlar bilan Zafar Times. Oramizda tadbirkorlikka birinchi qadamlarni qo'yishga jur'at eta olmasdan bir joyda qimirlamay turganlar juda ko'p. Buning sababi muvaffaqiyatli va barqaror daromad keltiradigan g'oyaning yo'qligidadir. Muvaffaqiyatga qaratilgan g'oya vaqtinchalik bo'lishi mumkin emas. U bizni xayolimizni to'liq egallaydi. Uni amalga oshirish yo'llarini izlashga yordam beradi. Daromadli kichik biznesni tashkil qilish uchun g'oyaning o'rni juda muhim. Bugun biz siz bilan ana shunday hozirgi paytda dolzarb bo'lgan va eng daromadli aktual biznes g'oyalar haqida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin kichik mehnatimizni qadrlagan holda like bosishni unutmang. Aytgancha, siz ham AliExpress'dan xohlagan mahsulot va uskunalarni buyurtma qilishni o'rganib, savdo qilishgacha bo'lgan instruksiyaga ega bo'lib, onlayn magazin savdosini o'rganmoqchi bo'lsangiz, biz bilan bog'laning. Uyda o'tirib savdo qiling. Bog'lanish uchun Telegram linkimizni ekranlarda qoldiramiz. Tayyormisiz? Unda boshladik. Birinchi, Piro Printer. Piro Printer bu uyingizda kichik biznesni tashkil qilish uchun mo'ljallangan mini uskuna. U bilan siz taxtaga har xil portretlar, rasmlar chizishingiz mumkin. Odamlar turli tadbirlar, bayramlar, to'ylarda, bitiruv kechalari, o'qituvchilar kuni, yangi yil va tug'ilgan kunlarda antiqa sovg'a izlashadi. Siz o'shanda mijozlarga taxtaga uyib chiziladigan portret taklif qilishingiz bilan ishonavering, bu mijozlarga yoqib tushadi. Odamlar hali bunaqa rasmlarni qabul qilishmagan deyarli. Shuning uchun bunaqa portret sovg'asi effektiv ko'rinadi va sovg'a qabul qilgan shaxsga yoqib tushadi. Piro Printer taxtaning ustki qismini qizdirib, professional rassomlardek tanlangan rasmni chizib beradi. Uskuna portret va rasmlarni chizishda qo'llaniladi. Uskunaning narxiga keladigan bo'lsak, uning narxi 11 million so'mdan boshlanadi. A3 formatdagi rasmni 1,5 soatda chizib beradi. Uskuna avtonom ravishda ishlaydi. U kompyuter va smartfon orqali boshqariladi. Xomashyoga deyarli mablag' sarflamaysiz. Siz tayyor bo'lgan portretlar narxini hududingizdan kelib chiqib belgilaganingiz ma'qul. Bu uskuna bilan sizga mijozlar yil davomida keladi. Ya'ni bu kichik biznes mavsum tanlamaydi. Ikkinchi, mini uylar qurish. Ushbu loyihaning mohiyati kam sonli odamlar uchun kichik hajmdagi arzon uy-joy qurishdadir. Bunday uy insonning asosiy ehtiyojlarini qondirishi va butun yil davomida yashash uchun mos bo'lish kerak. Uyni qurish uchun turli xil qurilish vositalaridan foydalaniladi. Mini uylar maksimal ekonom ko'rinishda ishlangan va kichik hovliga ham ega. Uyning barcha sharoitlari mavjud bo'lib, hech qanday noqulaylik tug'dirmaydi. Yaqin kelajakda bunaqa mini uylar urfga aylanadi. Sababi yildan-yilga narxlar qimmatlashib, odamlar bir parça yerini ham qadriga yeta boshlashdi. Brigadaning tarkibi uylarni ishlab chiqarish miqyosiga qarab farq qilishi mumkin. Biroq jamoada tajribali usta, shuningdek yuqori malakali santexnik va elektrchi bo'lishi kerak. Ular o'z ishlariga aniq va mas'uliyatli bo'lishlari kifoya. Kompaniyada tashabbuskor, ochiq ko'ngil va fidoi menejerni ishga olish muhimdir. Chunki iste'molchi auditoriyasi uchun faol qidiruv bo'ladi. Avvaliga kompaniyaga doimiy hisobchi kerak bo'lmaydi. Kompaniya bilan yarim kunlik asosda hamkorlik qiladigan mutaxassis bilan ishlash ham mumkin. 3. 3D shirinliklar. Hozirgi kunda shirinliklarga bo'lgan talab ham, konkurentsiya ham ortib bormoqda. Bozorga yangi ko'rinishdagi 3D printerlar kirib keldi. Ular avval plastmassadan har xil mahsulotlar ishlab chiqarardi. Hozir esa shokolad va xamirdan ham shedevr mahsulotlar ishlab chiqarmoqda. Bu uskuna yangi bo'lganligi uchun O'zbekistonda deyarli yo'q desak ham bo'laveradi. Uskunaning afzalliklari bu siz xohlagan mahsulotni yaratib bera olishdadir. Shuningdek, mijozlar uchun shokoladga rasm chizib berish xizmatini ham yo'lga qo'yishingiz mumkin. Uskunaning narxi 70 million so'mni tashkil qiladi. Ishni tashkil qilish uchun sizga kichikroq hajmdagi joy, uskuna, turli xil idishlar kerak bo'ladi. 4. Bolalar o'yinchoqlarini ijaraga berish xizmati. Bolalar o'yinchoqlarini ijaraga olish nafaqat ushbu biznesni ochishga qaror qilgan tadbirkorga, balki mijozga ham foyda keltirishi mumkin. Ijaraga olish imkoniyati nafaqat mijozning pulini tejash, balki uni keraksiz narsalarni sotish bilan bog'liq keyingi muammolardan ham qutqaradi.
Siz ijaraga olishingiz mumkin bo'lgan narsalarning keng assortimenti mavjud. Bundan tashqari bolalar juda tez o'sadi. Shuning uchun narsalar, o'yinchoqlar, kiyimlar tez orada foydalanishga bo'lgan ehtiyojni yo'qotadi. Shuningdek, yangi yil bayramlarida, bolalar bog'chalarida, bitiruv va tadbirlarda bir kun, bir oy yoki qanchadir muddatga ijaraga olish juda qulay bo'ladi. Shu sababli ular bolalar uchun tovarlarni ijaraga berish bozorida katta talabga ega. Afzalliklari: bolalar uchun mo'ljallangan tovarlar va ijaraga yaroqli narsalarning keng assortimenti ushbu tadbirkorlik faoliyatini juda muvaffaqiyatli qiladi. Bolalar mahsulotlari bo'yicha biznesni boshlashda katta afzallik bu yillar davomida so'nmaydigan katta talabdir. Bundan tashqari bolalar juda tez o'sadi. Shuning uchun ularga juda ko'p narsalar va qiziqarli o'yinlar kerak. Ijara firmasini ochish uchun yaxshi joy yoki o'rta daromadli odamlar yashaydigan turar joy maydoni kerak bo'ladi. Chunki bunday xizmatlar ko'pincha kam ta'minlangan aholi vakillari tomonidan qo'llaniladi. Bunaqangi xizmatlar bunday oilalarga kerakli mahsulotlardan foydalangan holda pulni tejash imkonini beradi. 5. Mini sauna. Bu biznes ideya juda ham qiziqarli. Bu kichik biznesda siz mini sauna ishlab chiqarasiz va kvartiralarga o'rnatib berasiz. Ko'rinishdan qiyin bo'lishi mumkin, lekin praktikada sizda ancha oson bo'ladi. Asosiysi, bunda biznes mexanizmlardan to'g'ri foydalanish kerak bo'ladi. Siz avval qanday sauna ishlab chiqarishni va uni qanaqa ishlab chiqarishni aniqlab olishingiz kerak. Buning uchun siz biror firmadan buyurtma olib, zakazlarni bajarib ko'rish kerak yoki shu ish bilan shug'ullanuvchi ishchilarni yollashingiz kerak bo'ladi. O'zingiz uchun qulay variantni tanlang. Siz o'zingiz ishlab chiqarishni o'rganishingiz kerak yoki ishchi yollashingizga to'g'ri keladi. Birinchi variantda siz ancha mablag'ni ekonom qilib qolasiz. Lekin shunga yarasha o'zingiz o'rganishingiz kerak. Mana shu bosqichlar muvaffaqiyatli biznesni boshlashdagi qadamlar hisoblanadi. Agar sizga uskunalar kerak bo'lsa, biz bilan bog'laning. Biz sizga uskunalarni yetkazib beramiz. Shuningdek, siz ham AliExpress orqali savdo qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, biz bilan bog'laning. Ekranda Telegram linkimizni qoldiramiz. Sizga qaysi biznes ideya yoqqanini kommentariyada qoldiring. Eng ko'p kommentariya yoqqan biznes ideyani biz to'liqroq video qilib chiqaramiz. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib like bosishni unutmang. Hammaga rahmat.